Chiqib ko'ring, assalomu alaykum. Mana Boburjon aka otlari, mashalloh, mashalloh. Voy barakalloh. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana hozir mana shu otni обзор ini qilib beramiz, inshaalloh. Ko'chaga olib chiqib chiroyli qilib. Yurishlarini ham ko'rib olasizlar mana. Ko'pchilik aka ukalarimiz. Minib olaymi? Yo, oldin обзор qilib olaylik, keyin minasiz. Oyoqlarini ham yurib ko'rsin, yurganini deyishyapti mana. Xo'p. Markaz Archada. Mana. Ha, to'xtaymiz. Bismillah. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, ot ishqibozlari. Mana Boburjon akamni 4-otlarini ko'ryapmiz, xudo xolasa. Mana обзор ni qilib ko'rsatib beradilar hozir chiroyli qilib. Voy, mashalloh, mana tumshuqlari, ranglari, mana oyoqlari, ikkita orqa oyog'ida qashqasi bor. Voy, mashalloh. Voy, mashalloh. Orqalarini ham ko'rib olamiz. Ay, mashalloh. Boburjon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchab qolmadingizmi? Rahmat. Uzumsiz. Ha, rahmat, alhamdulillah, Xudoga shukr. Voy, mashalloh. Barakalloh. Bu ot nima deyapti endi ot? Kundan kunga o'zgaryapman deyaptimi? Bitta polvon bo'lsa bu choptirish kerak bo'ldi. Voy, polvonga berish kerak. Mazza qiladigan polvon ekanda o'zi ham. Voy, mashalloh. Xo'p, Boburjon aka bir chekkadan so'raymiz. Oyoq qo'lini ko'rsataymi, oyoq qo'lini. Oyoqlarini ko'rsataymi, mana oyoqlarini. Siyolarni qarang, bir tekisda. Mana oyoqlari, mashalloh. Oyoqlarini yaxshilab ko'rsating deganlarga. Qolgani o'zimiz hal qilib olamiz deganlarga mana oyoqlari, mana orqalari, mana yurishlari. Xo'p, Boburjon aka, boshladik bo'lmasa. Buni rangi qanaqa endi buni rangi qanaqa? Buni saman burul deyiladi. Saman burul, mashalloh. Zoti qanaqa zoti? Zoti shu Qozog'istondan kelgan qora bayirni berishgan bizaga. Qozog'istondan kelgan. Ha, Qozog'istondan. 4 kun bo'ldi, 3 kun bo'ldi kelganiga, xudo xolisa. Qora bayir deb berishgan. Smesh bo'lishi mumkin. Shunaqa. Yeb ichishsi tani joni sog'. Yeb ichari yaxshi, tani joni sog'. Voy, mashalloh. Bo'yini o'lchadingiz, o'lchamadingiz? 60 baland, 65 chiqsa kerak. 65 minus bu ham. Shunaqa. Minus minus, balki 65 baland. 60 baland-da, 100% 60 baland. 65 minus. 60 yoki plus. Hop, 70 chiqmasa kerak. 70. Yo, chiqmaydi. Sizni bo'yingiz nechi? Bo'yingiz? Mening bo'yim 1.71. 71, ha, unda 70 chiqmas ekan. Shu 65 minusga olaverasizlar, xudo xolasa. Xo'p, yoshchi, tishlari qanaqa? Yoshi 6 yashar buni. Tishlarini ochib yubormaysizmi mabodo? Ko'rib yuborsiz, 6 dan 7 ga mana qo'llari turibdi. 2 yosh chetida mana ikkitadan. O'ynab ketdi. Qo'llari turibdimi? Ha, qo'llari turibdi. Xo'p. Necha yosh shunda qo'llari turgan bo'lsa? 6 yashardan o'tgan 7 yashar ketdi. 6 nari beri. Otvozlarimiz tushunishadi, shu ikkita chetida ikkita qorasi xoli turibdi. O'rtasida ikkitasini yegan. Ay, mashalloh. Yeb ichsa tani sog'im, hammasi joyida. Zoti ma'lum, rangi ma'lum, qatdan kelgani ma'lum. Shunaqa. Fozilov Boburjon akamning otlari. Xo'sh. Xo'p. Minib ko'rganingizdan keyin narxini aytasizmi yo hozir aytasizmi? Narxini aytaveraylik. Bu yog'i qiziq-da. Ayting, shu qiziq joyini ayting, qani narxiga kelaylik, nech pul narxi? 27 million so'raylik. 27 million. Yo, 27 millionchi? O'zingiz ham mana ot boqasiz-ku. Lekin yerga ursa yoqmaydi-ku, lekin 27 million bozor narxi bo'lib qoladi-da. Shu kelishtiring, u 27 million qilmang, shuni kelishtiring, ayting. 26 qo'yamiz. 26 qo'yamiz. 26. Lekin 24 millionga bermadik. Mana shu 20 mahallani odamiga 24 million so'mga so'rashdi, bermadik. 24 millionga savdo bo'lgan, Savdo bermadik. bo'lgan, bermadik. Undan ko'ra boqib Shunaqa. 24 millionga Oyoq qo'li butun, berilmabdi. Minishga maza qilib minaverishadi. Xo'sh. 26 million qo'ydikmi? 26 million qo'yaylik, kami bor. Kami bor. Kanaldan chiqsa kami bor. Shunaqa kami bor. Hurmatli kuzatuvchilar, bemalol nomerlarni qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p. 93lik 503 51 00. 503 51 00 ni mana shu специально kanalga qo'yganlar. Xo'p. 99lik 401 51 00. 99lik 401 51 00. 51 00. Mana Go'shtga hozir so'ragan akalarga ham otlarimiz bor. Toshiga tushadigan go'shtlar, Go'sht hisobida. Go'sht Qassoblarga ham hisobida beraveramiz. Ha, qassoblar ham kelsa. Uvol-ku qassoblarga. Go'sht- Ha, olib minib yuradi. Buni emas. Ha. Uyda bor. Go'sht hisobiga tushadigan otlar ham bor. Kelishsa ishligi bitishadi. Bo'ldi, tushundik. 5 ta otingiz bor. Shunaqa. Ha. Otimiz bor 5 ta, xudo Bor, xohlasa. bor. Bitta minib ko'rsatib bering. Kel. Ay mashalloh. Ay mashalloh. Voy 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 mashalloh. Voy mashalloh. Uzoqqa ketib qolmang. Hay mashalloh. Voy mashalloh. Mana shu razворот переворот qilib dumala, oy, undoq o'ngga chapga buringchi, voy mashalloh. Burilishlari qanaqa rullari? Juda ma'qul mana. Voy mashalloh. Voy mashalloh. Barakalloh. Voy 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 voy. Bir polvon bo'lsa-yu, maza qilib boqsa-yu. Shunaqa. Aka, biz ot minishni shunaqa ja qoyillatmaymiz. Ha. Polvoni kelib minaversa. Bo'ldi. Aka Tushunarli. haydasa yuradi. Bo'ldi, tushunarli. Xabarlashamiz. Xo'p.